avtomobilingiz yamaga tushganda yoki toshli mahallada yurganda xuddi shunday ovoz bersa, bu nimadan bo'ladi? Videoni kuzatishda davom etib turing, men sizga bu aybini aytib beraman. Bu sharaqlashiga sabab suport, ya'ni tormoz sistemani bir qismi hisoblanadi suport. Shuni katta tezlikda yamaga kelib qolib, tormoz bilan tushganingizda bu suportlar o'zini palislari bo'shab ketib, joyida luft bo'lib qoladi. Shuning uchun yamalarga tushganingizda sharaqlab ovoz beradi. Bu sharaqlagan ovozni yo'qotaman deb ko'pchilik ustakalarimiz suportni orqa tomonidan rezinga qo'yib qo'yishyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri. Tormoz bosganlaringda kelgan nagruzkani rezinga qaytaradi, tormozlaring past bo'lib qoladi. Keyingi ayblari suportga qog'oz qo'yib qo'yishyapti ekan, qog'oz suvga o'yib tezda yo'qolib ketadi. Shuning uchun sharaqlash tezda qaytib qoladi. Buning oson yo'lini men sizlarga o'rgatib qo'yaman. Undan oldin sizlar videoga bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlarga eng oson usulini ko'rsatib qo'ymoqchiman. Bu sharaqlagan ovozni yo'qotishning eng oson yo'li oddiy Xitoy xamut. Bu granatani ichidan chiqadi. Barcha ustalarda, barcha ustaxonalarda topilishi oson narsa. Oddiy Xitoy xamutni olib, mana shunday qilib qirib olinadi, to'rtburchak qilib, keyin suport bilan boltni arasiga, palisiga qo'yiladi, chiroyli qilib. Boltni yaxshilab qotirib qo'yib, shu bilan sizlardagi sharaqlagan ovoz mutlaqo yo'qoladi. Unga shunaqa foydali ma'lumotlar kerak bo'lsa va o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarni olmoqchi bo'lsangiz, profilga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Albatta siz uchun foydali va kerakli ma'lumotlar chiqarishga harakat qilamiz.